O'ylab topdim yangi bir dunyo, atroflari nurdan o'ralgan. Xudo kechirsin bu yerda momo havo oltin yaralgan. Xush kelibsiz yangi dunyoga. Avval edi bitta qizniki. Qanday yaxshi endi u olam bo'lar faqat ikkimizniki. Bu hamisha yashil dunyoda xohlasangiz mangu qolamiz. Yaratganga sanolar aytib, unda tongni kutib olamiz. Bu dunyoda faqat bahor bor. Bu dunyoga begona kuzlar. Osmonida yuzlab oylar bor, zaminida minglab yulduzlar. Ohulardan do'stimiz bo'lar, oqqushlardan o'rtoqlarimiz. Laylaklarga to'lib turadi atrofdagi o'tloqlarimiz. Farishtaday yashaymiz unda. Qornimiz ham ochib qolmaydi. Biz farishta bo'lgach, albatta, tobimiz ham qochib qolmaydi. Kecha kunduz yangraydi unda muhtahzodu bayotlarimiz. Shirin suhbat, gurunglar bilan o'tar butun hayotlarimiz. Ikkalamiz teramiz gullar, ikkalamiz qo'shiq aytamiz. Laylaklarning kiftida uchib, oyda mehmon bo'lib qaytamiz. Gullar bo'lar qo'shnilarimiz, g'iybat qilib yurishmas bizni. Bu yigitcha shu go'zal qizning akasi deb o'ylaydi sizni. Bu dunyoga xiyonat kirmas. Demak, g'am u tashvish bo'lmaydi. Demak, bizni ranjitadigan hech voqea, hech ish bo'lmaydi. Turmush degan rasvolik bo'lmas. Oiladek mavhum tushuncha. Biz pok hamda ozod yashaymiz. Ikki dunyo tamom bo'lguncha. Bu dunyoda oqibat vazir. Bu dunyoda mehr podshoh. Yurak bilan aql xizmatkor. Bu shunaqa ajoyib dunyo. Kamalakning rangin ipidan soldim sizga gilamlar to'qib. Ikkalamiz mazza qilamiz Huvaydoyu Rumiydan o'qib. Mana, ko'ring, ikkimiz uchun oy nuridan o'tovlar tikdim. Kelganingiz qanday soz bo'ldi. Unda yolg'iz yashab zerikdim.